Assalomu alaykum g'azal shaydalari. Bugun men nafsi dunyo g'azalimni o'qib beraman. Mening niyatim, g'oyam, o'zimni oldimga qo'ygan g'oya insonlar ongidan illatni o'chirib, o'rniga fazilat gavharini solmoqdir. Albatta bu so'z aytilishda oson, qo'llanishda nihoyatda og'ir va qiyindir. Har bir kishida, hammamizda ham xato, gunoh bor. Xato gunohlarimiz uchun biz astag'firulloh aytmoqimiz kerak. Allohning ne'matlariga, yetkazganlariga subhanalloh, Allohimizga hamd, payg'ambarimizga salovatlar aytmoqimiz kerak. Nafsi dunyo g'azalim. Dasturxonga tortilgan nafsi dunyo zar tovoq. Dasturxonga tortilgan nafsi dunyo zar tovoq. Olgin deya dirillar, ishqin qo'zg'ab go'sht uloq. Dilga qitiq beradi nafsi dunyo tovlanib, ko'ngil ketar illatga, iymon yo'qdir qalb cho'loq. Zohirimni maqtashar kimsa bilmas botinni, ossa botin qasrimni dilimda ming kir yamoq. Oq u qora qo'shilmas, qo'shilsada singimas, usta bo'lib qaslashib bo'yasangda ming suvoq. O'zing kechmay gunohim, pok bo'larmi qalb tanim, ko'z yoshimni sursalar toshqin daryo g'am buloq. Azali pok o'zingsan, azali pok o'zingsan, qanday senga qo'shilay, huzuringga kelganimda keltirsamda gard uvoq. Mana erta hammamiz ham bu dunyoga kelish va qaytish bor. Insoniyatga bu dunyoni sinov qilib berdi. Biz Alloh huzuriga pok borishga harakat qilishimiz kerak. Mana shu uchun men aytyapman, azali pok o'zingsan, qanday senga qo'shilay, huzuringga kelganimda keltirsamda gard uvoq deb aytyapman. Mayli, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. G'azallarimni qayta o'qib ko'ringizlar. Men o'zimni mana shu holgacha yetganligim uchun, mana shu g'azallarni yozganligim uchun dunyoda eng baxtli insonlardan sanayman. Chunki qalbim orzularimni, dilimdagi gaplarni qog'ozga tushira oldim. Mana yozdim. Albatta mana shu uchun ham Allohga subhanalloh, yetkazganiga shukr, o'ziga hamdlar bo'lsin. Vatanimizni tinchligiga yanada ham shukrlar bo'lsin. Zamonamiz tinch, vatanimiz farovon, hamma narsa yetarli. Biz she'r o'qishimizga, biz o'z qalb orzularimizni, istaklarimizni amalga oshirgan hamma narsa bor. Xudoga ming qatla shukr. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.